Aynı kullarda Qoraqalpog'iston Respublikasining barcha tumanlarida referendum o'tkazuvchi komissiya a'zoligiga nomzodlarning malakasini oshirishga doir 2 kunlik o'quv seminarlari o'tkazilmoqda. Markaziy saylov komissiyasi raisi Zayniddin Nizomxo'jayev boshchiligidagi ishchi guruh Nukus shahri va tumanlarda boshlangan seminar trening jarayonlari bilan yaqindan tanishmoqda. Xususan Ellikqal'a tumanida referendum o'tkazuvchi komissiya a'zoligiga nomzodlarning malakasini oshirish maqsadida tuman markazi Bo'ston shahrida joylashgan Xalq ta'limi bo'limiga qarashli 22 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'tkazilayotgan o'quv seminarlari bilan Markaziy saylov komissiyasi vakili trener Sanjar Rustamov yaqindan tanishdi. Seminar ishtirokchilarga referendumning qay tartibda o'tkazilishi va unga tayyorgarlik ishlari, bu yerga o'tkaziladigan referendumda qilinayotgan o'zgarishlar haqida to'liq ma'lumot berib, o'quv seminarlarida ishtirok qilayotgan har bir nomzodga testlardan muvaffaqiyatli o'tishlarini tiladilar. Qayd etilganidek katta siyosiy tadbir umum e'tirof etilgan xalqaro standartlarga rioya etilgan holda o'tkazilishi ko'zda tutilgan ekan, o'z navbatida referendum jarayonlarini milliy saylov qonunchiligiga mos tarzda uyushqoqlik bilan tashkil etish uchun referendum o'tkazuvchi komissiyalar a'zolari hamda referendum ishtirokchilarining bilimi va ko'nikmasi yuqori darajada bo'lishini taqozo etadi. Referendum o'tkazuvchi komissiya a'zolarining malakasini oshirishni tashkil etish konsepsiyasi siyasi asosida o'tkazilayotgan o'quv treninglari bir vaqtning o'zida Qoraqalpog'iston Respublikasining bir nechta tumanlarida tashkil etilmoqda, deydi Markaziy saylov komissiyasi vakili trener Sanjar Rustamov. Ellikqal'a tumanida komissiya a'zolarining o'quv seminar treninglari amalga o'tkazilmoqda. Demak, bundan maqsad o'quv seminar treningdan maqsad komissiya a'zolarini o'sha referendum o'tkazilishidagi bilimlarini mustahkamlash hamda takomillashtirishga qaratilgan. Respublikamizda hozirgi kunda kutilayotgan siyosiy tadbir oldida turibmiz. Ya'ni referendum tadbiri o'sha o'tkazilishi munosabati bilan komissiya a'zolarini bilimlarini mustahkamlash hamda takomillashtirish maqsadida 2 kunlik o'quv seminarlar tashkil etilgan. 2 kunlik o'quv seminarlarni hozirgi kunda demak mahalliy trenerlar, shuningdek markaziy saylov komissiyasi o'sha trenerlar tomonidan mazkur o'quv seminar treninglar o'tkazilmoqda. Bu o'quv seminar treninglarining yakunida o'sha test sinovlari topshiriladi. Test sinovlarini o'sha natijalari, ya'ni o'sha ijobiy natijalarga erishgan, demak komissiya uchastka vakillari o'sha referendum uchastkasi demak nomzodligiga demak nima topiladi. Ellikqal'a tumanida o'tkazilayotgan o'quv seminarlarda ko'rib turganingizdek interaktiv usuldan foydalangan holda va ishtirokchilar bilan muloqot, o'zaro fikr va tajriba almashish tarzida o'tkazilmoqda. Har bir mavzu bo'yicha Markaziy saylov komissiyasi tomonidan tayyorlangan video darslar o'quv jarayonida namoyish etilib, referendum o'tkazilishi tartibi to'liq tushuntirilmoqda. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan demokratik islohotlar yaqin va olis istiqbol uchun belgilab olinadigan strategik taraqqiyotning dasturiy vazifalarini amalga oshirishda muhim ahamiyatga ega bo'lgan referendumni o'tkazishga ko'rilayotgan bugungi katta tayyorgarlik referendumning barcha talablarga javob beradigan tarzda va samarali o'tkazilishiga xizmat qiladi.